Bu mavsum iştirakçılarımız yana qachon Andijonga kelasizlar? Eh, deb o'zlari Andijon viloyati Jalaqo'rg'on tumanidan poytaxtga tashrif buyurishdi. Ular bilan tanishamiz. Munavvar opa Teshaboyeva 64 yosh, akusher lavozimida ishlaganlar. Hozir nafaqadalar. 3 qizning, 1 o'g'ilning onasi. Poytaxtga yakka-yu yagona kelinlar Madinaxon bilan keldilar. Madinaxon Qoryog'diyeva 37 yosh, uy bekasi, 2 o'g'ilning onasi. Ikkinchi juftlik Saodat opa Daminova 67 yosh, savdo-sotiq bilan shug'ullanadilar. Mahalla faoli, 4 farzandning onasi. Ko'rsatuvga nabira kelinlari Diyora Abdumutalipova bilan ishtirok etmoqdalar. Diyoraxon 23 yosh, Yoju universiteti talabasi. Bo'sh paytlarida tikuvchilik bilan band bo'ladilar. 3-chi juftlik Jalaqo'rg'on tumani, Toshloq mahalla fuqarolar yig'ini raisi Muhabbat opa Alimjonova va ularning kelinlari Irodaxon Yo'ldashova. Muhabbat opa 57 yosh, tadbirkorlik bilan shug'ullanganlar. Tabiatan juda quvnoq va samimiy ayol. Irodaxon 34 yosh, hamshira. 4 farzandning onasi. 4-chi juftlik Maqsuda opa Halimova va ularning kelinlari Dildoraxon Alimjonova. Maqsuda opa 70 yosh, lekin ko'rinishlari yosh. Sababini so'rasak, qalbim yosh deydilar. 33 yoshda dalada ketmon bilan birga bo'ldim. Lekin musiqaga oshnoman. She'rlar ham yozaman deydilar. Dildoraxon 28 yosh, tarbiyachi. Hozirda farzand tarbiyasi bilan mashg'ul. Bo'sh paytlarida shirinliklar tayyorlashga qiziqadilar. Barcha ishtirokchilarga omad tilaymiz. Minavarxon, siz nimaga meni kelinimning kamchiligini topdingiz? Men sizning kelinizning kamchiligini topmadim-ku. Men nevara kelinimdan juda cho'chigandim, to'g'risi. Haqiqat bo'ldi. Ayib kelin emas, ayib qaynonam. Menda ayib. Menda ayib. Lekin endi jicha kamchiligini aytsam, kamchiligi bor, men ham aytmoqchi edim endi. Ovqatimda ayib yo'q edi, shunisidan ko'nglim to'lmadi. Ayibni avval o'zingdan qidirgin deganiga muvofiq bo'ldi. Assalomu alaykum. Olov kelin ko'rsatuvi yana sizning xonadoningizda va men boshlovchingiz Mahimsa Kamolova. 34-chi mavsumning bugun 2-chi kuni. Demak, 2-chi ishtirokchilarimiz bilan sizlarni tanishtiramiz. Andijon viloyatining Jaloquduq tumanidagi Oyim qishlog'ida yashovchi Saodat opa va ularning 23 yoshli nevara kelinlari Diyoraxonnikida bugun mehmonda bo'lamiz. Saodat opa. Diyoraxonu. Assalomu alaykum, Mohinsaxon. Assalomu alaykum. Avvalambor bizning xonadonga xush kelibsiz. Rahmat. Bugun men nabira kelinim bilan olov kelinga qatnashib nasib qilgan ekan. Allohga behisob shukr. Bugun biz xizmatdamiz. Assalomu alaykum, Mohinsa opa. Bizning xonadonimizga xush kelibsiz. Rahmat. Charchamayapsizmi? Talabalik ham boshlandi. Ha. Qayerda o'qiysiz? Yo'q-yo. Koreya universitetida o'qiysiz, to'g'rimi? Ha, shunaqa. Mutaxassisligingiz nima bo'ladi? Boshlang'ich ta'lim. O'zi juda ham yaxshi. Saodat opa, nabira kelinimiz juda ham qo'g'irchoqdagina ekanda. Qana qilib kelin qildingiz? Nabiram ko'chasidan narida yashaydi, 10 uy narida. Har eshikdan o'tganda nabiram ko'zini qisib qarab qo'yardi ekanda. Keyin uylanish vaqti kelganda bizga tavsiya qildi, shu qizga boringlar deb. Ha, nabirangizni o'zi aytdi-da, tanlab qo'yganda. Nechinchi kursiz? Chiqatdim. 3-chi kursga. Koreys tilini o'rganish qiyinlik qilmayaptimi? Yo'q, yaxshi, qiyinlik qilmayapti. Sekin-sekin o'rganyapsiz. Ingliz tilini ham o'rganyapsizmi? Ingliz tilini ham bilaman. Endi Saodat opa, siz ham ko'p yillar Oyim qishloq fuqarolar yig'ini deylardi u paytda. Shu yerda raisa vazifasida ishlagansiz, ko'pni ko'rgansiz. Endi kelinni tanlashda asosan shu qaynonalar qaysi jihatlarga e'tibor berish kerak deb o'ylaysiz? Endi siz ham el ichida aralashgan ayolsiz-da? 3-ta o'g'lim bor, 3-ta o'g'limga 3-ta kelin olganman. Kelib chiqishi onalarni qizlar tarbiyasiga qarab tanlaganman. Allohga behisob shukr, 3-ta kelinimi 4-ta, 3-tadan farzandlari bor. Juda ham chiroyli yashaydi. Ular osinligini hali bilgan yo'q, bir-biri bilan chiroyli yashashadi. Adashmagan ekanman kelin tanlashda. Saodat opa, mana siz kelinlarni nasl-nasabiga qarab tanlagansiz. Endi sizni qizingiz ham siz tutgan amalga itoat qildi. Itoat qildimi? O'zimiz mahalladan olgan uchun bu qiz
özge yurtga borgan emas. Ali özünü ko'chasida bo'yanlik uchun hiç qanday bir anaqa sarosmaga ham tushmadi. O'zini uyda yurgandek erkin yurdi, lekin qo'li juda shirin har xil ovqatlarni qilib, ertaman turishlariga chakchaklar pishirib, studentda bu 20 kundan keyin ketish kerak. Asha 20 kunda o'zini ko'rsatib qo'ydi, hamma yerda qilib, nonushtaga chiroyli qilib tayyorlab. Nabira kelin boshqacha bo'lar ekan. Albatta, juda boshqacha bo'lar ekan. Bu qiz tarbiyalagan onasiga, dadasiga rahmat deyman. Shunda chiroyli tarbiyalashgan. Endi qo'li shirin deyapsiz, Diyoraxon. Rostdan ham o'zingiz oilangizda shunaqa bir ruzg'orni o'rganganmisiz? Ayam, dadam, akam, onam hamma narsani o'rgatgan. Endi bizga mana bu joningiz, qaynona buyingiz, rosa sizni kelishtirib maqtayaptilar-da. Bugun ko'ramiz endi. Baholasa. Endi bugun biz uchun qanday taomnoma tayyorladingiz? Bugungi menyuni men bilan maslahatlashib tuzdik. Ovqatga dimlama ovqat. Endi qanday nima qildik ekan? Shuni mazasini tatishimiz kerak-da, bilishimiz kerak-da. Qani, Diyoraxonnikini ko'ramiz, nimalar bo'lar ekan ichida. Qandoq chiqishligisini yeb ko'rib, undan keyin baho beramiz. Yozgi salat. Hozir mana kuz mavsumi bo'lsa, yozgi salatga hayron qolyapman. To'g'rilama mavsumda yesa bo'laveradi deb o'ylayman. Chak-chak, shirinlikka. Uni ham o'ylanib qoldik. Qanaqa nima ekan, nima bilan tayyorlanganligini. Asalli bo'lsa, shirin, yumshoqroq bo'lsa juda yaxshi. Endi bozor qilib ko'rganmisiz? Bozor qilmaganman. Qilmaganmisiz? Yo'q. Hozir 10 daqiqa sizga vaqt bersak, bozor qilib ulgurasizmi? Harakat qilaman. Ulgurishga. Bo'lmasa ruxsat beramizmi Nabira kelinga? Ruxsat beraylik, bozor qilib ketsin-a. Mayli, boring. Saodat opa, mana o'zingiz ham 3 kelinni qaynonasiz. Endi gap so'zlaringizga qaraganda, shu kelin tarbiyasi ham qaynona uchun juda ham katta bir vazifa, mas'uliyat. Sizda ham shunaqa bo'lganmi? Albatta. Men kelinlarni ikkitasini qo'shaloq olganman deymi, Nisoxon. 3 kundan keyin eshik chiqishganda o'tkazib olib, qizlarim, sizlar bizning oilamizga yangi mehmonsizlar, deb hamma yo'q bilan tanishtirib, bugundan boshlab sizlar 3ta olsin, opa-singilsizlar. Olsin degan gap biz uyda bo'lmaydi. Qaynona, qaynota degan gap bo'lmaydi. Buvijon, dadajon, opa bir-biringlar bilan shunaqa chiroyli bo'lasizlar. Biringlarni qilmagan ishlarni ikkinchilar qilib ketasizlar, aybilar yopiladi. Sizlar intifo yaxshi yashasanglar, o'g'illar, aka-ukalar intifo bo'ladi deb aytganman. Xuddi shunday ketyapti, Allohga shukr. Kelinlaringizda bironta hatto harakatida nojo'yalik ko'rmaganmisiz? Yo'q, yo'q, hech ham. Ba'zan bo'lib qolsa ko'zim yumib olaman, Muhinsaxon. Chunki yoshlarda bo'ladi-da, hatto o'zimni yoshligimni eslaymanda ko'zim yumib olaman. Hozirgi kelinlar to'g'risida nima deysiz? Sal nozikroqmikini, shu zamon fursatdan foydalanib ozgina gapirsam maylimi yoshlar to'g'risida? Ko'proq shu kelinlar 4 oyda ajrashdik, 5 oyda ajrashdik degan gaplar bo'ladi. Nima uchun ajrashdingiz desa, uchinchi shaxs aralashuv bo'yicha deydi. Uchinchi shaxs qaynona bo'ladi. Neki qaynonam deb gapiradi-da, lekin nimaga endi 3 oy, 4 oy, 5 oyda qaynonani yomon ligini bilish kerak. 3 yilda, 4 yilda inekigin chiqadi-ku qaynonani yomonligi. Lekin qaynonalar ham kelinni biron farzandini aziz farzand deb sabr qilib tarbiyalash kerak. Darvoza deylar uni ish bilmaydi ekan, ba'zi birlar 1 yil bo'lmay tug'maydi ekan degan gaplar chiqarib yuboradi. Lekin ko'proq rostdan ham demak qaynonani aralashuv bilan ajrashadimi? Qaynona shuncha pul sarflab, biron farzandini farzand qilib olgandan keyin darhol ajrashtiraveray demaydi. Lekin kelinlar sabrsiz bo'lyapti-da. Kelinlarni ota-onasi ham kelaver, kelaver deydi. Lekin ota-ona itarish kerak, yashaysan hayot shunaqa deb. Lekin kelinlar chidamaydi shu uydagi muhitga. Chunki boshqa muhitdan boshqa muhitga kelib qoldi. Daraxtni ham olib berdi ham bir yilga eksangiz, u 3 yilda, 2 yilda o'ziga keladi-da. Biron farzandini olib kelsangiz, u 1 yilda, 2 yilda yana kirib ketadi bu oilaga. Uning uchun qaynona ham sabr qilish kerak. Endi shu aynan shu masalani ildizi qayerda, Saodat opa? Qanday yo'l topsak, o'sha dardimizga malham topgan bo'lamiz. Qaynonalar kattamiz-u biz. Biz sabr qilishimiz kerak, yoshlarni tarbiyalashimiz kerak, ancha-muncha xatolarga ko'z yumishimiz kerak. O'rtada o'g'limizni ham siqib qo'ymasligimiz kerak-da. Ha, bolasizniki, to'g'rimi? O'g'illarga ham qiyin, u yoqqa qarasa ona, bu yoqqa qarasa xotini. Shuning uchun ona real turish kerak o'rtada. Chiroylik qilib tarbiyalash kerak kelinni. Ha, shu joyda juda yaxshi suhbat mavzusini ochdingiz-da, kuyovlarga ham qiyin deb. Qiyin ularga ham. Bir yelkada onasini qo'ysa, bir yelkada ayolini qo'yish o'rtada o'zlarini ham boshi u yoq bu yoqqa qimirlamay qolsa kerak, to'g'rimi? Shu pekka yuraverib, yelkalari og'rib ketmasmikin shu kuyov bolalarimizni. Ular ko'taradi, polvon o'g'il bolalar.
Mana bugün ikinci gün biz bazar qilgani keldik. Bizga 10 daqiqa vaqt berilgan. Tezroq bazar qilishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum. 1 kilo kartoshka. Turmush o'rtog'ingiz bilan qanday tanishgansiz? Uydagilar sochi kelib tanishganmiz. Piyoz nechmi? Yarim kilo piyoz. Assalomu alaykum. Salat barkdan. Ha, bitta. Kashnicha kroptadan. Bolgarskiy, bolgarskiydanmi? Qanaqasi? Kekidan qizilidan qilib. Nech puldan? 50 bo'ldimi? 5000. Rahmat. Pomidor? Qanaqa? Shubskini qizilim. Qizil bering. Nech pul oldi? 3000 bo'ldi. 10 mingga berasiz? Rahmat, sağ ol. Salam aleyküm. Dümlemeye soladigan ziravorlar. Ha, neç pul azdı? 5000. Rahmat, sağ ol aleyküm. Yoğan biraz, 200 gram. Assalomu alaykum. Un biraz, yaxshisidan. Yana nimalar xarid qilishingiz kerak? Tuxum asam bo'ldi. Asal bilan tuxum. Tezroq. Nech pul bo'ldi? 7000. Nech pulga berasiz? 5000ga berasiz? Rahmat. Assalomu alaykum. Tuxum nech pulda? 5'te vereyim mi sen bilgisayar mı? 5'te. Tokudan da 1200 ligiz kaysa. Şimdi 3'te vereyim mi ama sen? 3'te yeter. Verdik size. Evet. Assalamu aleyküm. Asal var mı? Var asal. Yarım litrelik. Neç bu? Tak. Ne oldu? Şur birazsın. Doğru. Rahmat. Mana hamma bozorligimizni qildik. Endi uyga shoshamiz. Mohisaxon, masalan, mana hozir faqat sabr kerak. Sabr qilsang, urodin holva butur degan. Sabr qilsa hayot juda ham chiroyli ketadi. Ko'proq yoshlarimiz hozir sabr qilsa kelmayapti-da. Mana ajralishlar juda ko'payib ketyapti. Ajralib kelib qolsa qizi ota-onasi unga uya beryapti. Alohida qizini chiqarib uya beryapti. Una to'g'ri, yo'q qizim, sabr qil, yashaysan deyish kerak. Shunda yetimlar soni kamroq bo'ladi. To'g'ri aytasiz, Saodat opa. Bugun nega shunchalik oramizdan sabr yo'qoldi degan savol ham sizni qiynaydimi? Qiynaydi. Bunga noshukrlik. Shukr keltirmaslik bo'lyapti ko'proq. Shundek erkin zamonda yashayapmiz. Prezidentimiz qanday sharoitlar yaratib qo'yapti yoshlarga, ayniqsa hammani uylik qilyapti. Oldin bilasizmi, birovlarning uyida qo'shni o'tirardi yoshlar. Hozir hech kim qo'shni o'tirmayapti. Hammani chiroyli uy-joylar bilan ta'minlab qo'yapti. Rahmat, Allohga behisob shukr. Ayniqsa Andijon ham o'zgardi. Juda ham chiroyli bo'lib ketdi mana bizning shahrimiz Andijon ham. Saodat opa, sizni fikrlaringizdan keyin o'ylab qolyapman-da. Besabrlikka sabab hali o'zbekchilikda bir maqol bor. Tuyani yuki yengil kelsa yotag'on keladi degandek. Shu narsa besabrlikni keltirib chiqaryapti. Lekin aziz tomoshabinlar, Saodat opaning gaplaridan keyin bir xulosaga keladi inson. Chunki inson qanchalik qanoat, sabr bilan yashasa, albatta murodga yetarkanda. Endi kelin poshyomiz ham bozordan kelib qolgandir, ha? Ulgidi shekilik. Ishonasizmi kelin? Ishonaman. Endi keling, aziz tomoshabinlarimiz bilan birgalikda nevara kelin Diyoraxonning mahoratini oshxonada sinovdan o'tkazamiz. Ilgirish qiyin bo'ldi, 10 daqiqadan oshib, keyin bozor qilib oldim. Mana bozorliklarni qilib, uyga yetib keldik. Men bugun sizlarga dimlama, yozgi salat, shirinlikka chakchak tayyorlab bermoqchiman. Birinchisini dimlamadan boshlaymiz. Dimlama uchun bizga go'sht, piyoz, kartoshka,
Bolgarskiy ziravorlar kerak bo'ladi. Shu mahsulotlarni to'rab olishdan boshlaymiz. Hayajonlanyapsizmi? Hayajonlar yo'q. Bu taomni oldin ham tayyorlaganmisiz? Taomni uyda men ko'p tayyorlayman. Go'shtlarimizni to'rab oldik. Endi buni qizgan yog'ga solamiz. Birinchi yog' solamiz. Go'shtga ziravorlar va tuz sep olamiz. Qaysidir taomni kuydirib yuborganmisiz? Men ovqatni hech qachon kuydirib olmaganman. Sho'r qilib ham tayyorlamaganman. Hozir kartoshkalarni to'rga olamiz. Kartoshkani solamiz. Endi piyozni to'rga olamiz. Qaysi yo'nalishda tahsil olasiz? Boshlang'ich ta'lim bo'yicha o'qishda shu soha bo'yicha o'qiyman. Piyoz solamiz. Endi bolgarskiylarni ham yuvib solamiz. Qaysi taomni tayyorlashni bilmaysiz? Tayyorlashni bilaman, hamma taomni. Endi buni dimlab qo'yamiz 60 minutga. Ko'kat solish ismimizdan chiqib qopti. Endi ko'kat solamiz. Taomingizga barcha kerakli masalliqlarni soldingizmi? Yo'q, kartoshka, go'sht, pomidor, bulg'or, qalampir, piyoz, ko'kat, ziravorlar, tuz, hamma narsa soldik. Endi dimlab qo'yamiz. Mehrchi. Mehram soldik. Men hozir shirinlik uchun xamir tayyorlab olaman. Qaysi shirinlikni tayyorlamoqchisiz? Chak-chak shirinligini tayyorlayman. 2ta tuxum solamiz. Ozgina tuz solamiz. Kelin bo'lib tushgan paytingizda qiynalganmisiz? Kelinlikda qiynalmadim. Uydagilar, oyjon, hammasi yaxshi. Shuning uchun hech narsadan qiynalmadim. Ertalab soat nechida uyg'ongansiz? Odatda 5:30 da turaman. Ko'chalarga, hovlilarga suv sepib, shipirib, tozalab, keyin nonushta qilamiz. Nonushta tayyorlayman. Nonushtaga nimalar tayyorlaysiz? Nonushtaga chak-chak tayyorlaganman, shunaqa Napoleon, pechenye, shunaqa narsalar tayyorlaganman. Qaynonangizdan qaysi taomni tayyorlashni o'rgangansiz? Mantiq qilishni o'rgandim. Birinchi bo'li. Chak-chakimiz hamir tayyor. Endi buni tindirishga qo'yamiz. Keyin salatni boshlaymiz. Tayyor pishgan go'shtni olib, salatga solamiz. Nega aynan bu salatni tayyorlayapsiz? Ko'katlar, bodring, pomidor yozda oftobda tabiiy pishgan bo'ladi, vitaminlarga boy bo'ladi. Shuning uchun shu salat qilyapmiz. Kartoshkalarni qo'g'irib olamiz, qizartirib salat uchun. Piyozdan kartoshkani dimlab qo'yamiz. Ana endi salat uchun pomidor va bodringlarni to'rg'ab olamiz. Salatimiz tayyor bo'ldi. Endi navbat chak-chak xamiriga. Qovurilayotgan go'sht, bulg'or, qalampir, piyozni mehmonlarga tortishdan oldin aralashtirib, keyin tortamiz.
Ana çak-çak xamirini to'rg'ab oldim. Endi buni qovurib, asal bilan aralashtirib, bezab mehmonlarga tortamiz. Assalomu alaykum aziz mehmonjonlar, qaynonajonlar. Bugun bizning xonadonimizga xush kelibsizlar. Mohinsaxon. Assalomu alaykum Saodat opa. Charchamadingizmi? Nevara kelin. Ishonchingizda oxladimi? Albatta oxlaydi. Ishonaman, albatta olov kelin bo'ladi. Bugun meni nevara kelinim Diyoraxon sizlarning xizmatingizda. Assalomu alaykum ayjonlar, xonadonga xush kelibsizlar. Va alaykum assalom. Qo'g'irchoq kelinimiz, chiroyli kelinimiz Diyoraxon, charchab qolmadingizmi? Yo'q, charchamadim. Bu talaba kelin. Bugun qarang, 23 yoshli kelinimiz bugungi mavsumimizda eng yosh kelini. Qani qo'lingizdan bir choy ichaylik. Ruxsat bersanglar salat tap kelaman. Chaqqon chaqqon bo'ling qizim, salat tap kiring. Ha. Qarang, Diyoraxon bir chiroyli salatlar tayyorlabdilar. Ko'rinishi chiroyli ekan. Salatimizning nomi nima? Yozgi salat, vitaminlarga boy. Boyligini sinab ko'ramiz. Qani boshladik. Diyoraxon bo'lmasa sizga men ruxsat beray. Taomni tayyorlab olib kirarsiz. Ha. To'lqinlar xuddi toychoqqa o'xshab ko'rinadigan o'sha qora g'unonni, ya'ni daryoning suvini ichib yetilgan sabzavotlardan tayyorlangan bugungi salatimiz qanday bo'pti, qaynonalar? Nihoyatda shirin bo'pti. Ha. Mazali, servitaminli. Salat to'g'risida qizimiz shu ko'rsatuvni eng kichkinasi deganingiz bilan qoyil maqom qildi. Qo'llari dard ko'rmasin. Mana yeb ko'rib mazza qilib o'tiribmiz. Endi qani, sizdan eshitsak Munavvar opa. Men ozgina tuzini bosiqroq yeyman. Shunga mening o'zimning fikrim, menga tuzilishi kamga o'xshadi. Munavvarxon, siz nimaga meni kelinimning kamchiligini topdingiz? Men sizning kelinizning kamchiligini topmadim-ku. Hali oldinda-yu hayot. Yo'q, men sizdan xafa bo'ldim. Yo'q, xafa bo'lmayman opa. O'zim aybim aytdim-ku, sho'roq yeyman deb. Uzr. Mayli, hazil. Ayb kelinda emas, ayb qaynonada. Yozgi salat. 200 gram go'sht, 4 dona bodring, 3 dona pomidor, 2 dona kartoshka, 1 bosh piyoz, 1 dona bulg'or qalampiri, tabga ko'ra tuz va ko'katlar. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Rahmat. Dimlama ham tayyor bo'pti. Qarang. Qaynonalar olinglar endi. Diyora tayyorlagan dimlamani bir mazza qilib, tanovul qilaylik. Yoqimli ishtaha. Rahmat. Olinglar qani. Munavvar opa, sizdan boshlasam endi mana dimlama hamma sabzavotlar ichida yashnab turadigan bir taomda. Sizga Diyoraxon qilgan dimlama yoqdimi yo bironta sabzavoti tushib qoptimi? Ovqati yoqdi menga. Go'sht ham yumshoq. Yumshoq. Yaxshi pishgan. Kartoshkasi ham yaxshi pishgan. Kartoshkasi erib ketyapti. O'zi rosa chiroyli tayyorlanibdi. Lekin endi jicha kamchiligini aytsam, sabzi bilan chesnoy kamlik qilib qopdi endi shunga. Bo'lganda o'shalarda ham mazasi chiqib, bundan-da ziyoda bo'lar. Endi ko'pchilik ayollar sarimsoq piyoz yemaydi-da. Biz dimlamaga sabzi solmaymiz. Yo'g'i? Kelinim xatosi yo'q. Nevara kelin shirinda, o'rigidan danagi shirinda va hali sizga so'z bermasdan tarafini olyapsiz, shoshirib ketyapsiz. Ovqatimda ayb yo'g'idi. Bizda o'zi dimlama ovqatiga sabzi solinmaydi. Shuning uchun sabzi solmaganman. Kamchiligi bor, men ham aytmoqchi edim endi. Opam bo'lsa ham aytaman, aytishga majburman. Lekin asha opam aytganiga qo'shilaman, shu xolos. Sabzi yo'q. Asha sabzi bilan chesnok. Nevara kelinizni kamchiligi ham topildi-ya, Saodat opa. Nima qilamiz endi? Mendan o'g'it olganda, men dimlamaga sabzi solmayman. Ha, unda ham kelishdik. Bo'lmasa shirinlikni yeb ko'raylikchi. Dimlama taomi: 600 gram go'sht, 200 gram dumba yog'i,
4 dona kartoshka, 2 dona bulg'or qalampiri, 2 bosh piyoz, tabga ko'ra tuz va ko'katlar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu rahmat. Chak-chagimiz ham tayyor bo'pti. Qani? Oyimda chak-chak shunaqa tayyorlanadimi? Buni xaladinniki qo'yish kerak edi. Undan keyin rombik-rombik qilib qirqsa bo'lar edi. Vaqt qisqa uchun shunaqa bo'ldi. Lekin mazasi juda ham yaxshi. Buni nomini endi nima deb nomlaymiz? Asalli chak-chak. Menda ham bitta fikr bor-da. Xo'sh, tarqoq chak-chak. Voy, juda yaxshi. Bu yana o'xshadi. Bilmadi u ham. Yangi ijodda bu ham. Chak-chak shirinligi 200 gram asal, 400 gram un, 2 dona tuxum, 50 ml sut. Diyoraxon. Ha. Qarang. Chak-chagimiz ham alohida, alohida bo'lib turibdi-da. Bir-biriga qo'shilmay turibdi. Vaqt kamlik qildimi? Buni birpas xolatelnikka qo'yganim vaqt yo'q edi, shuning uchun shunaqa bo'ldi. Kelinda ayb yo'q, o'ziga o'xshagan chiroylik, shirinlik. Yana o'zimda gunoh tushimga o'tmay qoldi qariligim uchun. Sizga tegdimi? Yo'q, jicha qattiqlik qildi menga chaynaganimda. Ajoyib shirin chak-chak bo'pti. Bunday asalli shirin chak-chakni yegandan keyin yayrashdan boshqa narsa yo'q. Diyora qiz nihoyatda shirin pishiribdi. Menga yaqdi. Tarqoq nima bo'lsa ham, tarqoqqina bo'lsa ham. Tarqoqqina bo'lsa ham. Jala xudug'li qaynonalar, endi qani? Diyoraxonni bir bahosini qo'yib beraylik. Marhamat, boshladik. Qani Muhabbatxon, sizdan boshlaymiz mahallangiz keliniga. Men mahallamning keliniga. Chunki menga o'sha 3 ta tong nima qilib tayyorlagan bo'lsa, 3 olsa ham bir-biridan shirin. Sifatlik. Shuning uchun men 5 baho qo'ydim. Sizda bahoyingiz? Kamchiligini topdim. Sabzi somapti dedim. Shuning uchun 4 baho qo'ydim. Chak-chak yo'qdi, lekin salati ham yaxshi bo'pti. Bu dimlamaga sabzi somaganligi uchun. Endi avval gapirdim. Shunisini topdim-u, endi bunga 5 qo'yib yuborsam to'g'ri kelmasa kerak. Ha, odil bo'lmasdi deyapsiz-da. Berilgan ballardan norozi emasman. To'g'ri ball berildi. Berilgan e'tirozga ham qarshi emasman, chunki haqiqatan dimlamaga sabzi solish esdan chiqibdi. Endi Minavar opa, sizning bahoyingiz necha bo'ldi? Men bu qizimga o'ziga o'xshagan chiroyli xollari bor, 5 qo'ydim. Endi siz eng ko'p bugungi qaynonalar ichida kamchilik topgan. Topdim. Lekin o'zimda gunoh dedim-ku, o'zimga oldim. Aybni avval o'zingdan qidirgin deganiga muvofiq bo'ldi. Intilsin, intilsin qizim dedi. Tan olish ham bitta jasorat. Tan oldim, o'zimda ayb, o'zimda. Men xursandman kelinimiz yaxshi baho olayotgandan. Men ham kelin jonimizga, Diyoraxonga 5 baho qo'ygan bo'lardim. Ko'rsatuvni ko'rish oson, ishtirok etish qiyin ekan. Men nevara kelinimdan juda cho'chigandim to'g'risi. Ammo lekin uchov tayyorlagan taom ham juda ham mazali, yaxshi bo'ldi. Aziz tomoshabinlar, mana bugun Diyoraxonga qo'yilgan baholar yakuni bilan sizlar ham tanishdingiz. Lekin bu mavsumimiz yakuniga yetdi degani emas. Ertaga albatta Muhabbatxonni kelinini qo'lidan taom yeymiz. Hozir esa sizlar bilan xayrlashamiz. Xayr, xayr. Ko'nim ham, qonim ham to'ydi. Yeyolarmikin deb o'ylab ko'raman. Qo'rqmanglar, xamir yog'an kelyapman. Endi buni bu ko'rishda yemaslikni ham iloji yo'q-da. Endi bunaqa vaziyatga tushmasam tasavvur qilolmayapman. Shu mavsumda mehr bilan tayyorlagan ovqatlarini namoyon qildik-da.